Tirik inson bir kun och, bir kun to'qdir. Bir kun to'kin, bir kun birdan non yo'qdir. Bir o'g'il-ku otasiz ham kunin ko'rgay, otasi yo'q xalqni ko'rgan kuni qilsin. O'z qo'lingda endi xushing o'zing chog'la. O'z qo'lingda endi xushing o'zing ola. Oltinlaring, tirnoqlaring bilan kavla va yig'ib qo'y bolalaring uchun tursin. Beshiklarga to'lib ketsin bir o'zbeklar. Tili chiqmay ko'zi chaqnar xur o'zbeklar, davlatbeklar, e'tiqodbek, imonbeklar, bobojon deb soqollaring silab tursin. Men bu she'rni yozganim yo'q aday o'ylab. Men she'r yozdim gurkiragan yurtga bo'ylab, shunday yurtni Xudoyimning o'zi qo'llab, shunday yurtni Xudo o'zi asrab yursin.